30 noyabr kunidagi, akalar, Indeks avtobozorini barcha elektromobil va gibrid avtomobil narxlari bilan, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha tanishtirib o'tamiz. Birinchi очередь da, akalar, sizlarga Leapmotor C16 ni Instagramga direktda juda ham ko'pchilik yozishgan ekan, elektri bormi, Dilshod aka, deb. Elektrini, akalar, mana как раз o'zimizni mijozimizni olib kelib qoldilar. Qop qora, ichi ham qoraga qora deb sotamiz. Endi ichi o'zi фиолетовый rang bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. 14 ming kilometr yurgan ekanlar. O'zi mashinani o'zi yili 2024 yil oktyabrda olingan, lekin 2025 yilda olib kelib berganmiz. 2025 yilda haydaganlar. Ko'rishingiz mumkin, состояния si juda ham yaxshi. Haqiqatda qarab haydarkanlar, aka, o'zi ichida ham o'tirsanglar, приятный hidli kelib turibdi. Ko'rib turibsizlar, akalar, yengidek elektri, чистый elektri C16 ni ichlarini ko'rishingiz mumkin. Akani o'zlarini nomerlarini qoldiramiz, bemalol baraka qilishinglar mumkin. Narxini lekin yumshoq aytyaptilar, yomon emas. 29 200 dollar deyaptilar. O'sha kelib notarius qilib olasizlar deyaptilar. Lekin telefon qilsanglar, ozgina narxini o't berishlari mumkin, xudo xohlasa. Endi ketdi, o'rtoqlar. O'tgan safar juda ham ko'pchilik chempionni ko'rsating, Voyah Freelarni ko'rsating deb yozishibdi kommentariyaga. Xo'p, birinchi очередь da Voyah Freeni narxi so'raydi. Aka, Voyah Free nechi puldan? 37,5 ming yengisi, a? Garantiyalari bilan sizlarda. Yaxshi. Bizani shuni yonimizda B-Drive ochishgan. Voyah Freeni o'sha официальный si deyishadi. Aytishligi bo'yicha o'sha полностью nimasi bor. 37,5 ming deyishyapti. Biz buni CIP Tashkent qilib 28 600 dollar CIP Tashkent qilib beramiz. Растаможка siga 8600 плюс минус ketadi. Bilasizlar, buyurtma qilmoqchi bo'lsanglar, 95 lik 398 46 ga Nodirga aloqaga chiqsanglar, hammasini barcha ma'lumotlarni to'lig'ini beradi. Xo'p, bir xil narxi, aka? Bu 37 ming. Nimaga unaqa arzon? Ha, rangi uchun. Ha, demak, mana bu qimmat yuradi. Voy, mashalloh. Mana bu rang qimmat yurar ekan, akalar, men endi bildim. Chunki nimaga men endi bildim? Sababi bir xil olib kelamizda hammasini. Buni ham, yashilini ham, buni ham. Men endi bildim мокрый asfaltda arzon kelishini. Yaxshi, zo'r. Ichi oq ekan, menga eng yoqqani ichi oq salon. Mana chempionligi keldi, xudo xohlasa, chempionlarni so'raymiz. Ko'pchilik so'rabdi, chempionni so'radi. Bu smartmi bu? Bu smarti. Bu как раз smartini so'rashibdi. Eng Necha puli. pul sotyapsizlar? Bu 29 800 deyapmiz, 29 600 qilib beryapmiz. Oqidan, qorasidan, и bunaqa нарда грей sidan bor. Oqi, qorasi, hamma rangi bor ekanda. Uch Bir so'z bilan rangidan bor. aytganda. Bitta qizil yo'q ekan. O'zi Shunaqa. qizilini ham biza o'zi ikkita uchta olib kelganmiz, CIP Tashkent olib kelganmiz. Uni ham zavoddan заказ qil, вообще juda ham ko'p kutganmiz. Короче, bo'ladigan ranglar oq, qora, нарда грей da shu. Uch xil rangda. 29 600 olasizlar. 29 600 ga endi bo'lib chiqadi. Endi bo'lib chiqadi. Bankka ham beramiz. Ha, bankka ham berasizlar. O'zi naqdga men qarshiman, hamma biladi. Naqdga dedim. Bankka. Bankka qarshiman, ko'pchilik biladi. Bankka bilmayman, nimagadir men qarshiman shunaqa gapga. Naqdga olsanglar, mana aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Xo'p, yana nima Depalimiz so'rashuvdi? bor. Nima mashinalar bor? S07 imiz bor, Bumi? 285 kilometrligi bu. Bu Eng eski puli. do рестайлинг mi yoki рестайлинг mi? Рестайлинг. Bu 25 рестайлинг. Рестайлинг. Как раз mashina ko'pchilik so'rayotgandi. Buni qarang, 19 diskaligidan bor и 20 diskaligidan ham bor. Ichi мокрый ga оранжевый, mana bunaqa мокрый ga фисташка rangi bor ana, темный, зеленый. Mashina rangi chiroyli. Фисташка ko'pchilik so'rayapti. Faqat фисташка rang 19 diskadan bor. A 20 dan ichi оранжевый sidan bor. Ha, ha, ha. Narxi qanaqa buni? Bu 28 olamiz, 27 800 atrofida qilib beramiz. U kelishsa, yana o'tib beramiz deb. Ha, ha, ha. Bu Yana kelishsa bo'ladi. 285, 215 ni 27,5 sotishyapti. 27,5 sotishyapti. Bu 285. Bu demak, chempiondan eng puli. arzon sotyapsizlar buni. Shunaqa. Shunaqa, yaxshi. Просто gibrid mashinada. Endi hozir 285 9. shu fursatdan foydalanib ko'pchilik so'raydi, Ceed nechi pul olib kelib berasizlar deb so'raydi. Hozir narxini aytib o'taman. Birinchi очередь da mana Deepal S07 Max 215 talikni CIP Tashkent qilib 19 900 olib kelib berayotgan ekanmiz. 19 700 qilib beraman sizlarga CIP Tashkent. O'sha YouTube'dagi, YouTube'dan qolyapman desanglar Nodirga, xudo xohlasa, 19 700 CIP Tashkent qilib beramiz. Растаможка siga taxminan 7700 ketyapti. 7100 bilan chiqyapti. 84 million 600 mingcha chiqyapti. Chunki klientlarni o'ziga beraveraman, bankka o'ziga qilib kelishyapti растаможка si. Где-то shunaqa 7100, Yo'q, yana 7700 sertifikat atrofida. qo'yiladi, qo'shiladi unga. Yana 3 million 700 ming so'm sertifikat qo'shasizlar va 100 dollar декларация услуга si bor. Общий где-то 7700 da ketar ekan, значит. Да, 7700 Sertifikati там ketadi. yo'q, bu bilan. Ha. Buni bilib oldik. Kelinglar, hozir hisoblaymiz. 7700 плюс минус bilan, akalar, aytib qo'ying avvalambor. Yana qo'shamiz. 9700 mi? Nechi pul dedim hozir? 19 700 dedingizmi? 19 700 dedimmi? Hozir ko'rib olay. Bir minut. Endi to'liq ma'lumot bergan yaxshida, hammalik Albatta. so'rashyapti. 19 700 to'ppa to'g'ri. Xo'p, 27 400. Siz 27,5 ming sotyapsizlar? Yo'q, 27 800. Ha, 400 dollar yutar ekansizlar agar bizdan buyurtma qiladigan bo'lsanglar. Chempiondan ham xuddi shunaqa. Unda demak, o'tgan Instagramga, sahifamga obuna bo'lib qo'yinglar. Instagramda aytgandim, chempionni o'sha yerdan olganinglar yaxshi, 400 dollar yutaman deb bir oy kutganligiga не стоит deb hammaga, chunki dilxiralik yaxshi narsa emasda. 400 dollar эконом qilaman deb bir oy taksida yursanglar ham 400 dollar ketib qoladi. Endi moshinasi bor insonlar yoki tirikchiligi заказ qilayotgan insonlarni yo'l yo'rig'i boshqa. Misol uchun, mani o'zim moshinam bor, man bemalol заказ qilsam bo'ladi, что kelguncha taksida расход qilib yurmasdan o'zim moshinamda yurib tursam bo'ladi. Endi BYD Song Champion Smartini oqi ham bizada, nardigresi qolmadi склад imizda. Kashgardagi склад da oqi va qorasi bor. Uni CIP Tashkent hozir 21 600 dollardan CIP Tashkent qilib beramiz va растаможка siga uni ham 7700, 7,5 ming ketyapti, ровно 7,5 ming. Unda ham shu 400-500 dollar эконом qilyapsizlar. Yana nima, Li sizlardanmi? Ha, Li 7miz faqat до рестайлинг, 2024 noyabr oyida bu faqat. A, yo'q, до рестайлинг mi bu? До рестайлинг. Ne, hali ham sotilmadi. Bu 56,5, 56 lar qilib beramiz buni. 56. O'zi bir dona, ha, shu склад da qolgani uchun shuni olib chiqib qo'ydida. Kechroq Orange. yetib kelgan bu, qora garaj. Qora garaj. Bilasizlar, до рестайлинг bilan рестайлинг anaqasini. Mana lidarni ko'rasizlarmi? Tashqi ko'rinishida lidari katta bo'ladi до рестайлинг ga, рестайлинг ki lidari ixchamroq, kichkinaroq ishlangan bo'ladi. Bu L7. Li 7 Li Ultrasi. 7, Li 7 Ultrasi. Mashinalar bor sizlarda? Linko kelgan, ikki turbinaligi bu. Voy, mashina rosa zo'r mashina ekan, rosa chiqim ketdi, rosa ko'pchilik Hozir olib klient keldi. ko'rganiga сиденья si bunaqa bo'lib qolibdi-da. Hech chiqisi yo'q uni, mana bunaqasiga. Ha, Kelinglar, ko'rsatib. aylanadi buni ichlar. Bu yoqqa o'tib olgin, to'g'rimi? Naryoqdan ko'rsatamiz. Mana buni qaranglar, mana zo'r a? Сиденья lari aylanadi buni. Manga yoqdi emas. Full ikki turbinaligi bu. Ho'p, bitta o'tirib ko'raman sizlar uchun, ko'rsatish uchun. Mana, bemalol narigi odam bilan gaplashib o'tirsanglar bo'ladi. Mana bu yerga stulcha qo'yib, karta o'ynab o'tirsa ham bo'ladi. Ho'p, buni nechi pulda olasizlar, Madinaxon? Bu 69 ming. 69 ming tayyor? Mhm. 69. Buni kelishtirib beramiz naqdga bo'lsa ham. Naqd kelishtirib berasiz? Albatta. Yaxshi, zo'r. Bundan rosa ko'p olib keldi и oqini ko'pchilik ko'p olib keldida. Oqi bundan ko'ra kattaroq ko'rinar ekan, tan olish kerak. Oqini, to'g'risini aytsam, man hali ko'rmadim. Ha, ko'rmaysan, biz rosa olib Yo'q. keldik. Keyin Klientlarga olib S 09imiz bor. Voh, Deepal S S09. 09. Mana shu mashinaga man ishqim ketdi. Zo'r qilib Chunki ishlashgan, narxi byudjetni zo'rda buni, qilib. juda ham zo'r narxi. Buni va ichi oqi, как раз manga Bu yoqadi. ichi мокрый variant. И materiallari ham unaqa дешевый emasda, menga Shunaqa yoqdi. byudjetni qilib ishlashgan. Haqiqatda byudjetni. Keyin boya комментарий yozishdi Instagramimda, Li 9 bilan solishtirmang deyishyapti-da. Misol uchun, nechi pul sotasizlar buni? Bu 47,5 ming. 47 lar qilib beramiz. Bu faqat qarang, eng fullidan bitta pasti, eng fullida buni o'zi matraslari bo'ladi. Boshqa undan sotganmiz, и diskalari ham ana Да, lagan. yulduzcha, laganchalik bo'ladi-yu, shunaqa. Bu nechi pul deysiz, qaytarib Bu yuboring? 47 ming qilib berilyapti. 47,5 o'zi sotilyapti. 47,5 deb kelishtirib. Hozir Li 9 70 ming чем-то sotilyapti. 69,5 ming, 70 ming. 70 ming. Ult anaqasi, рестайлинг. Shunaqa. Unda bundan bitta olib, yana сдача siga bitta chempion olsa bo'lar ekanda. Shunaqa. Gap yo'q, zo'r. Xudo xohlasa, bu yaxshi narx, lekin narxi chiroyli. Buni biz CIP Tashkent, adashmasam, 39 200 lagami, 39 Shunaqa mingga olib atrofida kelyotgandi. sotuvda. Растаможка si ham 11 ming ketadimi? 11 mingla ketyapti, 11 mingla ketyapti. Rosa ko'p olib keldi, Xorazmga ko'p olib keldi bundan. Rosa Xorazmda akalarimizga rosa ham yoqib qoldi. Zo'r. Lekin oladiganlar bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib, naqdini sotib olishingiz mumkin. Buyurtma qilmoqchi bo'lsanglar, bilasizlar, avtobaza har doimgidek xavfsizlik xizmatida 95 398 46 ga aloqaga chiqsanglar, xohlagan Xitoydan avtomobillarni xarid qilib beramiz. Aytgan yangi qonun haqida eshitdingizmi siz? Moshina kirmasligi to'g'risida. Да, eksport to'xtatishyapti. Shuna ko'p nima bo'lyapti? Siz qanaqa variantini eshitdingiz? Har xil variant beribdi. То есть iyungacha kirmaydi moshina deyishyapti. Ну, endi O'zbekistonga emas. Mana Xitoy eksport qilayotganda, endi mana Xitoydan eksport qilamiz o'zimizni xitoyliklar bilan, firmamiz bilan. Biz nomer taqamiz eksport qilayotganda. Eksport qilayotgan nomer taqqanimizdan keyin 2 minutdan keyin eksport qilsak bo'ladi. Endi 1-yanvardan shunaqa qonun kiryaptiki, nomer taqqaningizdan keyin deyapti. Пожалуйста, eksport qilavering deyapti, lekin 6 oydan keyin deyapti. 2 minutdan keyin qila olmaysiz, 1 soatdan keyin qila olmaysiz. 6 oy kutishingiz kerak. Eksport qilish sal qiyinlashtirishyaptiki, lekin bu narsa официальный dilerlardan mustasno bu narsadan. Официальный dilerlar bemalol olib chiqaveradi, lekin bizga o'xshab shu arzonroq olaman, НДС qaytarib olaman, eksport qilaman degan eksportyor kompaniyalarga bu qiyinchilik tug'diradi. 6 oydan keyin lyuguye deyapti, 180 kundan keyin eksport qila oladi. Endi bu само собой narx navo oshishiga to'g'ri keladi. Ko'tariladi. Sababi любой odam pul tikkandan keyin 2 minutdan keyin pulini yechib olsa, siz 500 dollar, 1000 dollar foydasiga beraveradi xitoylar. Lekin 6 oy pul muzlagandan keyin, "Yo, uzr, kechirasiz", deydi. Shunaqa. Shuncha pulim muzlagan. O'zi ko'pchilik ham sotmay turishibdi-yu hozir, Xitoydan, bilayotgan да, да, bo'lsangiz, ha, ko'pchilik sotmay turibdi. To'ppa to'g'ri aytasiz, mashinalarni. Xudo Ushlab xohlasa. turibdi, qimmat paytda sotish plani. To'ppa to'g'ri. Даже to'g'risini aytaman, moshina topolmaganimizdan Uchinchida yoki beshinchida, xudo hozir, bilet olaman kirib, inshaalloh. Kashkarga, Xorgosga, Shandongga ketyapman moshina qidirgani. Sipga заказ ko'p, lekin xitoylarga telefon qilyapmiz, ishlab turgan Dilshod sotmay turibman, eksport tugaydiyu, deyapti. Yanvarda уже eksportga man ruxsat olib olganmanu, yanvarda ko'tarilgandan keyin sotmoqchiman, to'g'ri uchun, deyapti. Deliyu mana xitoycha Hamma otam. shunaqa. Endi noiloj hozir Xitoyga borib qidiraman, endi склад da yuraman, mana buni sotasanmi, hozir sotsang olaman deb turib, qimmatroq bo'lsa ham noiloj. Yana nima mashinalar bor sizlarda hozir? Bizda hozircha shular. Keyin mana bu Dongfenglar bor. Ha, Dongfeng, вот, Dongfeng. Dongfenglar Ko'pchilik bor. qiziqyapti aytgancha. Bu рестайлинг varianti. Рестайлинг varianti. Bu juda chiroyli mashina chiqdi, man o'zimga ham olib Oqidan keltirdim. ham, qoraga оранжевый sidan ham, qoraga qora ham. Ana kuni o'zimga olib keltirdim, qorasidan olib keltirdim. O'zim minaman deb endi растаможка qilyotgandim, bolalarimiz Клин telefon chiqib qilib qoldi, клин chiqib qoldi, sotib yuboring, keyin u bir oydan keyin yana kelar dedi. Sotib Lekin yubora hamma qoldi. maqtayapti buni. Haqiqatda Juda ham zo'r ekan. ko'pchilik maqtayapti. Ham katta-da, bemalol ichlari ham. Katta. Ichlari Ichlari ham katta. keng, katta. Kelyapti, sotilyapti bu mashina. Nechi pul sotasizlar sizlar? 31 800. 31 800. Ancha ham 31 800 sotishayotgan ekan. Shunaqa. Endi yana kelishtirib beriladi, deydi. Ha, yana ozgina bo'lsa bir o't beradigan o't joyi berasizlar. bor, ha. Taxminan qancha o't beradi? Mana конкретно, mana xitoyliklar bilib Где-то olinglar. Uzog'i 100 o'tyapti. 31 007, o'zi 32 ming deyilyapti. Где-то 31 700 gacha tushib berilyapti. Tushib beryapti, beryapti. Demak, Indeks avtobozorida yursangiz, misol uchun, xitoylik rahbar bo'lsa, 100 dollar o't beradi yana. Shunaqa. Mana sizlarga лайфхак Madinaxondan. Shunaqa. Ho'p, buni biz CIP Tashkent rosa ko'p olib kelyapmiz. Рестайлинг variantini 22 800 dollar CIP Tashkent bo'lyapti. Buni растаможка si 7800 dollarlar bo'lyapti. Buyurtma asosida olmoqchi bo'lsanglar, Nodirga aloqa chiqasizlar 95 398 46 ga. Agar naqdini olmoqchi bo'lsanglar, pastdagi nomerlarga nomerlarni qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqib savdolarni qilsanglar bo'ladi. Mana bu Denza kimdan? Denza Abbos akalarniki. Bu lekin пробег li, yili ham 22 midi, shunaqa edi. Ha, unda qilmay qo'ya qolamiz. Tan 22. ertaganini qilmay. Hondachi? Honda ham sotilib bo'lgan. Sotib nechi pul sotdinglar? 16 ming sotishdi. Biza vaqtida bilsangiz 15 mingdan uchirdik. Ha, bildim. 15 mingdan uchirdik. Juda ham ko'p edi bizada, Ko'p edi, chunki ko'p edi, 15 ha. mingdan Lekin zo'r уже mashina. Tugagandan keyin voy, реально zo'r mashina. BYD Yuan Up juda ham ko'pchilik so'rashibdi. BYD Yuan Up bu birinchi pozitsiyasi ko'rib turganlar. Shu bazaviy pozitsiyasi ko'rsat. Mana hamma nima farqi bor deyishadi-da. Farqi akalar, mana колпачный diski bo'ladi. Ko'rib turganlarda. И panorama люк i bo'lmaydi. Tashqaridan ko'rinishida. И head-up displeysi bo'lmaydi. Endi full pozitsiyasida bo'ladi. 3 juda ko'p. Aka, buni nechi pul sotasizlar? 20 200. 20 200, 20 200 dollar sotilayotgan ekan, ko'rib turibsizlar. BYD Yuan Up birinchi payt. Full ham bormi aka sizlarda? Full iyulda kelyapti. Full iyul. Dekabrda 15 ga kirib keladi. Dekabr 15 ga kirib keladi. Buni nechi pul sotmoqchisiz taxminan, bilasizmi? Hozircha noma'lum aka. Hali Narx noma'lum. ko'tariladi deyapti-yu. Lekin Hali noma'lum. ko'tariladi. Keyin заказ bergan, 30 ta keladi, xudo xohlasa. 30 ta keladi. Eng fullida, Eng o'sha head-up displeysi bor. Да, да, eng Zo'r. O'shandan olinglar deb maslahat beraman o'zim, лично o'zim. Sababi puliga arziydi. Panorama ochtiraman desam, o'zi 3800 dollar ekan. 2000 qimmatmi? 3000 qimmat, зато hamma narsasi bor. Tushundinglar? Mana bu head-up displeysi bo'lmaydi. И panoramasi. Keyin bunda обдув обогрев yo'q? Yo'q. Unda bor, a? Unda bor. Unda bo'ladi обдув обогрев va bu Gentraga o'xshab qo'lda suriladi, a unda knopkada suriladigan nimasi bor. Bu hop, ko'rdinglar, 20 200 dollar ekan. Okaga bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Nomerlarni pastda qoldiramiz, xudo xohlasa. Bozorimizga dona qoluvdi, склад da turgan bo'lsa, ulgursanglar telefon qilsanglar Nodirga, kemamni ko'rsat. CIPni 12 900 dollar CIP Tashkent qilib beramiz. Qo'shamiz, растаможка si 6500 плюс минус chiqyapti. 19 400 hozir ayiramiz 20 200. 800 dollar разница berar ekan akalar, xudo xohlasa. Bemalol aloqa, keyin full pozitsiyasini aytgancha aytib o'tay. Full pozitsiyasidan мокрый asfalt, adashmasam bitta qoluvdi. Oqi oqi bir oltitacha bor склад da. Kashkardagi склад imiz turibdi. Uni 15 500 qilib beramiz. 15 500 dollar CIP Tashkent. Qo'shamiz, uni ham растаможка si 6500 bo'lyapti. 22 mingga tushayotgan ekan. Bular nechi pul sotadi, men bilmayman. Telefon qilib so'rab ko'rasizlar, nechi pul sotmoqchi bo'lganlarni. Assalomu alaykum. Endi akalar, BYD Hanni yangichasini sizlar bilan kichkinagina мини обзор qilamiz. Mana buni to'g'risini aytaman, o'zim ham birinchi marta ko'rib turibman. Birinchi очередь da man ahamiyat bergan narsam akalar, Han yozuvli и mana bu yerda materiali juda ham yoqdi menga. Kir ichiga. BYD ichkarisi BYD Han L bilan, lekin ranglari ham bir xil. Mana dinamikasi ham, hamma narsasi BYD Han L bilan bir xil ishlab chiqarilyapti deb aytishdi. Men o'zim birinchi marta холодильник i bor buni. Buni холодильник i bor mana как раз. Холодильник si o'rtada buni ham. Mana, ko'ringmi? Ko'rsat. Gitara bo'layotgan скорость i. Ko'rasizlarmi? Lekin gap bo'lishi mumkin emas menga mana. Mana shu yoqda, to'g'risini aytsam, o'zimga tirikchiligi asosan mashina заказ qilyapman. Xudo xohlasa, duo qilib tursanglar, bir 20 tacha заказ qilyapmiz. И bu eng fulldan bitta oldingisi nima farqi bor deyishganda, menga xitoyliklar tushuntirishdi, aka, rostmi yolg'on bilmayman. Head-up displeysi bilan bitta lidarda farqi ekan. Eng fulli. Orqasidan bunaqasi bor. Oyog'i bagaj deganda ochiladi. Yo'q o'sha narsa. Demak, uchta narsasi yo'q, xolos. Ha, bo'ldi. Qaranglar. Eng fulli bilan разница sini hozir aytib o'taman. Head-up displeysi bo'lmas ekan va lidari bo'lmas ekan. Buni nechi pul sotasizlar? Buni 36. 36 ming dollar ekan, akalar. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Ko'rib oldinglar, BYD Han'ni 2020 рестайлинг variantini. Xudo xohlasa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar buyurtma qilmoqchi bo'lsanglar. Bizada 24 500 dollar CIP Tashkentga qilib beramiz. И растаможка siga 8,5 ming, 8600 плюс минус ketadi. Xo'p, BYD Han'ni o'sha рестайлинг variantini под ключ hisoblab ko'ramiz. Hozir bular aytdilarki, 37 ming dedilarmi? 36 ming debdida, 36 ming dollar. Biza 24 500 dollar CIP Tashkent qilib beramiz. Yana 8500 плюс минус растаможка ketyapti. 3000 dollar эконом qilsanglar bo'lar ekan. BYD Han'ni рестайлинг variantini заказ qilsanglar, bizada shu qoraga кофейный si bor, eng ходовой rangi. Bemalol 95lik 398 46 ga aloqaga chiqarasizlar. O'rtoqlar, Xudo xohlasa, videomiz yoqqan bo'lsa, manfaatli bo'lgan bo'lsa, bitta layk bosib qo'yasizlar. Keyingi oddiq nima elektromobillarni обзор qilishimni aytinglar, Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha обзор qilib beramiz. Aytgancha, keyingi oddiq, Xudo xohlasa, sizlar bilan Xitoydagi skladni, Xorgosni, Qashqarni обзор qilamiz. Obuna bo'lmagan bo'lsa, obuna bo'lib qo'ying. Xudo xohlasa, обязательно Instagram sahifamga obuna bo'lib qo'ysangiz, aytgancha, Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Chunki har kuni mana narxlar qo'yamiz biza. Har kuni narxlar qo'yamiz. Mana avtobazaga obuna bo'lib qo'ysanglar, har kuni mana skladdagi mashinalarimiz haqida, narx haqida, mana tayyormi, tayyor emasmi, hammasi haqida bemalol ma'lumotlarni olishinglar mumkin bo'ladi. Shunaqa gaplar, o'rtoqlar. Joninglar sog' bo'lsin. Avtobaza har doimgidek xavfsiz xizmatda.